Prosta tak bepulga hech narsa emasiga yolg'on. Faqat va faqat o'z manfaatlarini o'ylaydi va o'z manfaatlaridan kelib chiqib sizni shoshiltiradi. Moshenniklar bu usullardan foydalanib sizni aniq alday olishadi. Agar siz bu usullar bilan tanish bo'lmasangiz, siz bilan o'xshashlikni topadi va oqibatda u inson uxlatadi. Lekin moshenniklar ham buni biladi-ku. Hozir moshenniklar eng ko'p qo'llaydigan usullar bilan sizni tanishtiraman. Men tanlanganman, men izbrinniman. Tinglovchining qadriyatlariga to'g'ridan to'g'ri shunchaki gap, so'z, ma'lumot orqali emas. Bo'ldi, siz bergan pul yo'q. Videoning aynan shu qismida biz asosiy aytib o'tilgan 5 ta himoyalanish uslublariga yuzlanamiz. Ularni yodlab olishga harakat qiling. Hamma qilyapti-ku. Agar siz ibtidoiy instinktlar qanday shakllanganligi haqida ma'lumotga ega bo'lmoqchi bo'lsangiz, siz qo'rqoqlar avlodisiz deb yozilgan obloshkali videorolikimni toping. Aynan instinktlarimiz qanday shakllanganligi haqida bilimlarni to'liq qo'lga kiritishingiz mumkin bo'ladi.